Firuza opa, bemorlaringizga beradigan maslahatlaringizga o'zingiz vrach sifatida qanchalik amal qilasiz? To'g'ri ovqatlanishga harakat qilaman. Masalan, uglevodlar bizani ovqat ratsionimizda kam. Masalan, uyimizda deyarli non olib kelinmaydi. Ko'proq oqsilga qaratilgan, kletchatkaga qaratilgan ovqatlanamiz. Yurish masalasiga keladigan bo'lsak, ortiqcha vazndan aziyat chekmaganim uchun, to есть men bu narsada qiynalmaganim uchun har kuni 10 ming qadam yurmayman. Lekin 4-5 ming qadam albatta yuraman. Uyqu masalasida har doim ham o'xshulmaydi. Voqli uxlab, voqli turish masalasida bu ham men uchun ham bu ham muammo. Nima deganda 4 ta farzandim bor, 4 ta farzandimni joylash yokida o'zimni ilmiy ishlarim bor, o'ziga yarasha yozuv-chizuvlarim ko'p. Bu narsalarni ko'pincha hamma ikkala ishimni qilib bo'lib, Toshkentda ishlab, Garzometda ishlab, uyga borgandan keyin, uyga joylagandan keyin kechqurunga to'g'ri keladi, o'sha paytda qilamiz.